siz uni maroq bilan chaynaysiz. Cho'zib, zavqlanasiz. Shirib, huzur qilasiz. Ammo tan oling, ba'zida uni qayerlargadir yopishtirib ketasiz. Barchaga qiziq savol. Agar biz saqichimizni chaynab bo'lib, uni yutib yuborsak, nima bo'ladi? Lekin bir marta emas, doimo. Agar doimo saqichingizni yutib yuborsangiz, u ichak a'zolaringizga yopishib qolib ketadimi? Buning oqibati o'lim bilan tugashi mumkinmi? Tasavvur qiling. Uning ta'mi xushbo'y, mevali, juda mazali. Dunyo bo'ylab uni ko'pchilik sevadi. Uning sanoatdagi ulushi 29 milliardni tashkil qiladi. Shuningdek, 2025 yilgacha bu ko'rsatkich 2 barobarga oshishi kutilmoqda ekan. To'xtang. Saqich chaynashning hattoki sizning sog'lig'ingiz uchun foydali taraflari ham bo'lishi mumkin ekan. Misol uchun, Svinburg universitetida olib borilgan bir tadqiqot natijasiga ko'ra, saqich chaynash bu sizning asabingizni tinchlantirishga yordam berar ekan. Shuningdek, 2002 yilda olib borilgan izlanishlar natijasi shuni ko'rsatadiki, shakarsiz chaynalgan saqich bo'lagi sizning qisqa muddatli xotirangiz oshishiga yordam beradi. Ammo u turli xil modda aralashmalaridan, ya'ni qualking, oq kli hamda polietilen moddalardan foydalangan holda tayyorlanadi. Shunday ekan, saqichni yutib yuborish bizga xavf tug'dirmasligi mumkinmi? Qiziqarli savol albatta. Bilasizmi, saqich oshqozonimizda yillar davomida saqlanib turmaydi. Bu hammaga ayon, shunaqami? Saqich ba'zi urug'lar va makkajo'xori singari bezos deb atalgan hazm bo'lmaydigan massalarga aylanishi mumkin. Ular sizning oshqozon ichak yo'llaringizga to'planishi va hatto tiqilib qolish ehtimoli ham yuqori bo'ladi. Buning sababi shundaki, saqich kauchikning bir turi hisoblanadi. Dastlab saqich Markaziy Amerikadagi sapodella daraxtining sharbatidan tayyorlangan bo'lib, u 2. Jahon urushidan keyin laboratoriyada sintez qilingan. Shunday bo'lsa ham saqich chaynashda davom etasizmi? Rostdan ham. Albatta, bu o'zingizga havola. Lekin davomini eshiting. Bir necha kun davomida ketma-ket saqich yutaversangiz, ular sizning oshqozon tizimingizda to'planadi. Agar tiqilib qolish ortidan ovqatlar, suyuqliklar, oshqozon kislotalari va gazlar to'planib qolsa, bu oshqozonda kuchli bosimni hosil qiladi. Ehtimolsiz oshqozoningizda dam hosil bo'lishi orqali diareya, qusish va ich qotishi kabi holatlarni boshdan o'tkazishingiz mumkin va shuningdek og'riq. Siz albatta og'riq his qilasiz. Ayrim kerakli narsalaringizni olib, eng yaqin kasalxonaga borishingiz siz uchun eng yaxshi yo'l bo'lar. Agar oshqozon ichak yo'li qisman to'silib qolgan bo'lsa, unda sizning omadingiz bor ekan. Bu holatni davolash osonroq. Ehtimolsiz tanangizni qayta tiklash uchun oshqozoningizni yuvdirarsiz va oshqozoningizga tushgan naycha bosimni, shishni va qayt qilishni yengillashtiradi. Ammo oshqozon ichak yo'li to'liq to'silib qolgan bo'lsa, bu sizda jiddiy muammolarni keltirib chiqaradi. Ya'ni sizning ichaklaringiz yorilishi hamda qorin bo'shlig'iga zararli bakteriyalar tushishi mumkin. Buning oqibati o'lim bilan ham tugash ehtimoli bor. Sizning oshqozoningiz yoki ichaklaringiz yorilmasa ham, tiqilib qolish qon ichakning boshqa qismlariga o'tishiga yo'l qo'ymaydi. Bu infeksiyani, to'qimalarning o'limini va ko'plab organizmlarning ishlamay qolishiga sabab bo'lishi mumkin. Ammo buning ham oqibati yaxshilik bilan tugamasligi aniq. Hayratlanishingiz tabiiy albatta. Yuqoridagi har ikkala holatda ham siz tig' ostiga kirishingiz, ya'ni jarrohlik stoliga yotishingiz mumkin. Bu shunchaki quvonarli holat emas. Shunday qilib, saqichni yutishda davom etishingiz o'zingiz guvohi bo'lganingizdek dahshatli oqibatlarni keltirib chiqarishi mumkin ekan. Albatta, nima bo'lganda ham o'zingizni ehtiyot qiling.